ko'nglim armonlari kulga aylansin, orzularim oppoq kulga aylansin, mayliga shu oqshom yiliga aylansin. Ming kecha bo'lmasa bir kecha qolgin, ertani ko'rish yo'q, ham ortiga qaytish xayolga ergashib, telbadek daydish hech kimga aytish yo'q, hech kimga aytish. Ming kecha bo'lmasa bir kecha qolgin, hech kimga aytish yo'q, hech kimga aytish. Ming kecha bo'lmasa